Sement va beton bo'yicha bilimlaringizni oshirib, qo'shimchasiga iPhone 17 Pro yutib olishni xohlaysizmi? Akkerman Cement ushbu imkoniyatni taqdim etadi. Instagramimizda tashkil qilinadigan 30 kunlik ta'lim marafonimizda aktiv ishtirok eting. Ishtirok etish shartlari: bizga haqiqiy akkauntingizdan obuna bo'lishingiz kerak. Fake, bot va sun'iy накрутка profillar hisobga olinmaydi. Ball to'plash qoidalari: publikatsiyalarimizga like bosish va izoh yozish 10 ball. Kuniga 5 ta izoh uchun ball olishingiz mumkin. Bunda izohlar kamida 10 ta harfdan iborat bo'lishi va har xil postlarga yozilgan bo'lishi kerak. Ya'ni bitta postga bitta izoh. Yangi post joylangandan keyin 1 soat ichida yozilgan izohga qo'shimcha 5 ball beriladi. Jonli efirlarimizda ishtirok etib izoh yozish 10 ball. Bir efir davomida 5 marta ball olish mumkin. Storiesda bizni belgilash 20 ball. Bunda hisoblashimiz uchun profilingiz ochiq bo'lishi shart. Storieslarimizga reaksiya bildirish 2 ball. Kunlik limit 10 ta reaksiyagacha. Qiziqarli savol, javoblar va boshqa e'tiborni tortadigan harakatlar uchun qo'shimcha ballar berilishi mumkin. Har hafta faol ishtirokchilarga sovg'alar topshiramiz. Marafon oxirida esa eng ko'p ball to'plagan ishtirokchi iPhone 17 Pro sohibiga aylanadi. G'olib bo'lishni xohlaysizmi? Unda hozirdan izohlar yozib ball to'plashni boshlang.